بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yangi raqam oldim Uz Mobile'dan. Test sinovi uchun bog'lanay dedim. Shomga 15-20 vaqtimiz bor. Buni biroz arzon tomonlari ishlash sifatini ham maqtashgan edi. Orada bir Uz Mobile bilan jonli muloqot qilgan edim, ya'ni Uz Mobile operatori yordamida. Yaxshi edi. Hozir ham yangi olib keldim hozir raqamni. Alhamdulillah robbil alamin, sizlar bilan yuzma-yuz ko'rishib turibmiz. Alloh nasib qilsa, inshaalloh bu Uz Mobile'imiz yaxshi natija bersa, shunda qolamiz. Sifati yaxshi bo'lsa kerak, deyishyapti. Arzon ham ekan, 99 mingga 20 ming megabayt berar ekan. Bez limit telefon qilish O'zbekiston ichida 100% tekin, ya'ni 3 mingga yaqin SMS berar ekan. Men SMSdan ko'p foydalanmayman, lekin asosiy megabayt 20 ming megabayt bir oyga yetadi. Keyingi yangi oyga o'tmas ekan. Alloh nasib qilsa, shu Uz Mobile'dan endi jonli muloqotlarni davom ettiramiz. Munosabatlar, savol-javoblar uchun ham Alloh nasib qilsa yana bog'lanarmiz. Ba'zi munosabatlarga shu kunlarda ataylabdan qasddan olovlantirilayotgan musulmonlar ichida o'zlari adovat urug'larini sochib va bu adovat urug'ining olovlanishligida yana bizni musulmonlarni ayblashga harakat qilayotgan siyosiy manyovrlarga baho berib qo'yishimiz kerak. Boshimizda ya'ni islom ummatining tashvishi hammamizni qalbimizda joylashgan ekan. Islom musulmonlari birodarlar ekanligiga, La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh degan insonga yaxshi gumon qilishlik ma'nosida barchamiz islom shariatining asoslariga amal qilishimiz kerak. Bu faqat bir tomon amal qilish kerak bo'lgan narsa emas. Masalan, bir odam sizni haqorat qilib, kalaka qilib, sizga tuhmat qilib, bo'xton qilib, buni chegaradan haddan oshirib yuborgandan keyin ba'zi insonning tabiati tuhmat, bo'xton, bunga o'xshagan narsalarga javob qaytarishlikni taqozo qilib qoladi. Bu shar'iy nuqtai nazardan haqqi bor javob bo'lishi mumkin, yoki javob berishlikda u haqorat qilgandan o'tkizib yuborib, haddan oshirib olib, chegarani buzishi ham mumkin inson. Buni bahosi har bir insonning o'zini insofiga topshiriladigan narsa, biz belgilay olmaymiz. Lekin biz musulmonlarni musulmon sifatida hurmat qilishimiz kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham. Bu shu kunlarda meni ustimda bo'layotgan har xil kalakalar, troll profillarining asl faoliyatlarini fosh qilib qo'yganligimiz uchun asosiy hadaf biz qilib ko'rsatilayotgani, ularning qilayotgan ishlarida, faoliyatlarida zarba yeganliklari uchun alamni bizdan olishga urinayotganlari ko'rilib turgan siyosiy jarayon. Bu butun dunyoda bo'lgan hodisalarning bir ko'rinishi. Bizda bo'layapti bu. Bunga qasddan, ya'ni nima deydi buni? Organizatsion deydi, ya'ni kelishuv asosida, tashkilot asosida harakat qilinyapti. Bunga aldanib qolayotganlar ham bor, ta'sirlanayotganlar ham bor va eski adovat, eski o'zining shaxsiy tushunchalarini poylab yurib, qachon vaqt kelib qolsa bundan alamimni olarkanman degan biroz nomard tabiatli odamlar ham shu kunlarda g'imirlab qolishdi. Ya'ni biz imkon qadar musulmonlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, islom shiorlari haqida gapiradigan bo'lsak, har doim ta'kidlab kelyapmiz, shaxsiy tushunchalarimizga ergashishlikka hech kim majbur emas. Masalan, men bir narsani gapirsam, shaxsiy tushuncham bo'lsa, unga ergashishga hech kim majbur emas. Uz Mobile oldim men. Hamma Uz Mobile olishi kerak, shariatda shunaqa gap bor degan gap yo'q. Xohlagan tushunchasida o'zining iqtidori, imkoniyati darajasida harakat qilaveradi.
Lekin shar'iy nuqtai nazardan gapirilayotgan gaplarga, shar'iy dalillar keltirilayotgan gaplarga buni shaxsiy tushuncha sifatida inkor qilishlik to'g'ri emas. Sardor Salim masxara qilib, meni masxara qilib, kalaka qilib post qo'ygan, o'sha o'zicha masxara deyapti. O'zining uni ko'zida imomlar orqada qolib ketgan odamlar, islom ummatning, musulmonlarning inqirozi uchun sabab bo'lgan din, masjidlar qurish ummatning orqada qolib ketishligining asosiy sabablaridan biri degan tushunchadagi odam o'zini jadidman deydi. Hech qanaqa jadidga aloqasi yo'q. Jadid nomi bilan harakat qilgan balki o'sha dahriylashish, islom dinini reforma qilishimiz kerak deb, islomni tanqid qilib, asoslarga zarba berish uchun harakat qilgan falsafachilarni bugungi kundagi namoyondasi. Shu meni masxara qilib, kalaka qilib rasm qo'ysa, u rasmni ostida o'zini musulmon deb turgan, dinni g'amidaman deb turgan odam o'sha dahriyning faoliyatini qo'llab-quvvatlab meni kalaka qilyapti. Jonli efirda mavzu Sardor Salim siz bo'lasiz deydi. Bu gapni Sardor Salimni o'zi ham aytibdi. Jonli efir men jonli efirga chiqib shaxsiy tushunchalarimni kimgadir majburlab tiqishtirmayapmanki. Ilmiy asos, ilmiy jarayon haqida gap gapirsam, xato bo'lsa bo'ynimga olyapman, xato shu gap to'g'rilash kerak deyapman. To'g'rilashlikka kim tavsiya qilsa, xo'p, labbay deyapman. Lekin shariatga o'zining shaxsiy tushunchasi bilan qarshi chiqadigan odamlarga keskin gapiryapman. Tabiatim meni. Dahriyning sahifasida musulmonni kalaka qilyapti. Nima deyishimiz kerak shar'iy nuqtai nazardan? Musulmonlar, musulmon shaxsiyatlarning insofiga nimaga ha deb gapiraverasiz? Nima qilay? Indamaymi? Tashab qo'yaymi? Hamma xohlaganidek yuraversinmi? Odamlar ta'sirlanib, dinni yangi o'rganayotgan, din haqida yangi tushunchadagi odamlar siyosiy o'yinlarni farqiga bormasinmi? Ajratib olmasinmi? Dahriy tabiat bo'lgan odam bilan qo'shilib olib, musulmonni kalaka qilishlik islom axloqida bormi? Bormi? Mana shu insof doirasida musulmonlarga savol. Ya uni dahriyligini bilmabman. Mana bildi, bilgandan keyin ham davom etyapti. Nimaga nomlarni zikr qilyapsiz? Meni holatim shu. Men nomlarni zikr qilishda hamma nomini zikr qilsin. Bu asosiy usul demayapman. Meni uslubim shu. Nomlarni zikr qilyapman. Odamlar bilsin. Shaxsiy adovatini diniy ton bilan yopishga harakat qilayotgan odamlarni tanib qo'yinglar. Dinni g'amidaman deydi. Aslida shaxsiy adovati bor. Asosi yo'q. Aytayotgan gapining asosi yo'q. Dahriy tabiat, dahriy uslubdagi odamning sahifasida musulmonni kalaka qilishyapti. U musulmon xoh men bo'lay, xoh boshqa odam bo'lsin, farqi yo'q. Musulmonni kalaka qilishyapti dahriyning sahifasida. Yana g'or sohiblari degan profildagi bir bola, yosh bola. Nimaga hamma sizni yomon ko'ryapti deyapti. Shundan fikr chiqarmaysizmi? Hamma sizni yomon ko'rishligi sizni adashganligingizga dalil emasmi deyapti. Mantiqni qaranglar, mezonni qaranglar. Mashaalloh, la havla va la quvvata illa billah. G'or sohiblari bu ashobi kafni nomini qo'yib olgan bo'lsa, biroz nomiga munosib emas. Bu g'or sohiblari orqada qolib ketgan, g'orda qolib ketgan. Islom shariat asoslarini nazariga ilmaydi. Odamlar bir kishini yomon ko'rsa, u dunyoda xor bo'lyapti buni nazdida. Odamlar yaxshi ko'rsa, u dunyoda baxtli odam hisoblanadi uni nazdida. Ahvolni qaranglar. Shu bola menga o'zicha Alloh uchun birodar bo'yicha nasihat qilyapman deyapti. Nasihat Sardor Salimning sahifasida bo'lyapti menga. E'tibor beryapsizlarmi? Ha, aytganiga ko'ra ko'proq dozada javob berib yubordim. Xato qildimmi? Xato qildim. Lekin men jim indamasdan o'tkazib yubormasdigan tabiatim bor ekan deb edim. Bu aybim, xatoim, kamchiligim. Kamchiligim shu. Hamma seni birdak yaxshi ko'rsa, demak munofiqsan. Degan gap bor, qoida bor. O'sha dahriy tuzum Afg'onistonga hujum qilgan paytida hozir u kishini radikal terrorist deb butun dunyoda ro'yxatga olib davlatlar taqiqlagan odam bor. Abdulloh Azzom degan odam.
Allah rahmat qilsin, musulmon bo'lgan, lekin o'sha ateist dahriylarga qarshi mujohidlarning eng imomlaridan bo'lgan o'zini davrida. Uning o'sha kundagi fikrlarini bugun tinch aholiga qo'llayotganlarni qoralayman men ham, to'g'ri emas. Lekin o'sha odamning shunaqa gaplari bor. O'sha odamning shunaqa gaplari bor. Abdulloh Izom aytadiki, dushman deydi, dushman. Bizni qurbonlik qo'yi singari so'yyapti deydi. Dushman bizni qurbonlik qo'y kabi qo'l oyoqlarimizni bog'lab, bo'ynimizga pichoq qo'yib tortyapti deydi. Pichoqni bitta tortganda qon chiqib, jon achchig'ida tipirchilasak, qon sachrab ketsa ani ularga. Ular nima deyapti? Ha, beodob qo'y, odobsizlik qilding tipirchilab deyapti. Xuddi shu uslubni bizni bugun o'zimizni birodarlarimiz bizga qo'llayapti. Troll profillarini aksari noma'lum mana shunaqangi bizga tuhmat bo'hton qilayotganlari man musulmon deb bilmayman. Usulga ko'ra. Usulga ko'ra shu. Lekin bugun bizni haqorat qilyapti. Masalan, o'sha Sardor Salimning sahifasida ateistlar, dahriylar pirchilab, u yog'i achishib, bu yog'i achishib menga kalaka qilib turganda, Dilshod kirib, o'sha yerda meni kalaka qilyapti. Meni yotqizib, qurbonlik qilib so'yishga harakat qilyapti. Man tipirchilab ozgina qon sachratib olsam, odobsiz, beodob, xulqi yo'q, odobi nol deyapti. Islom ummati ahmoq emas, Dilshod ahmoq emas. G'or sohiblari, u senga o'xshagan ham emas Islom ummati. Sening mezoning bilan odamlarga baho bermaydi. Meni kimdir yaxshi ko'rishligi uchun faoliyat yuritgan odam emasmanki, yomon ko'rib qolishsa faoliyati to'xtatadigan. Ahli ilmlarning nasihati bor menga. Mana bu ishni qiling, mana bunda qiling degan ilmli odamlar menga nasihat qiladi. O'zim ustoz deb bilgan ustozlarimni nasihatini olaman. Xatolarimni eyvalloh qabul qilaman. Xatolarimni qabul qilaman. Lekin din, shariat nuqtai nazaridan gapirgan gaplarimizga raddiyasi ilmiy asosda buning xato ekanligini isbotlay oladigan imkoniyati, saviyasi bo'lmagan bu g'or sohiblari, Dilshodga o'xshagan odamlar o'zingizlarni shaxsiy adovatinglarni birodarlik nasihati nomi bilan bo'yamanglar. Ishonmaydi hech kim. Ishonish uchun asos kerak. Kimsan? Masalan, g'or sohiblari sen kimsan? Kimsan? Dahriy tabiat bo'lgan, musulmonlarni bir tiyinga olmaydigan, musulmonlarni orqada qolib ketgan deb masxara qilib, kalaka qilib yurgan. Yangi masjid qurilsa, isrof bu xalqni mulki, nimaga yerlarda masjid qilib olyapti degan tushunchani orqa surgan Sardor Salimni sahifasida manga sakrayapti. To'g'rimi? Islom asoslariga to'g'ri keladimi? Yana gapni shaxsiy adovatim yo'q deb gap boshlayapti. Shaxsiy adovat bo'lmasdan nima? G'or sohiblari nima? Nima shaxsiy adovat bo'lmasdan? Jonli efirlaringizda doim odamlarning nomini aytasiz. Ha? Aytaman. Aytaman, nomini aytaman. Sardor Salimni ham gapiraman. Abdulloh Zufarni ham gapiraman. Xato mi meni gapim? Xato bo'lsa, bu meni xatoyim. Xato qilish huquqimdan foydalanishlikka haqqim bor mening. Shuning uchun Sardor Salimni Umidjon Jo'rayev birodarimiz bilimli inson deyaptilar. Bilimli ko'rinadigan inson. U bilimli emas u. Uni bilimli deyilmaydi. Sardor Salimni o'sha islomni reforma qilish kerak degan tushunchalari Xurshid Yo'ldoshevga o'xshagan, Sardor Salimga o'xshagan odamlarni necha marotaba dinimizni, shariatimizning asoslarini himoya qilib bahsga chaqirganman. Kelmaydi bahsga. Yaxshi birodar, g'or sohiblarini Dilshodni ham yomon odam demayapman birodarlar, lekin orqamizdan pichoq urayotgan odamlar. U johillarga teng bo'lish shartmi? Yo'q, shart emas. Shart emas. Lekin musulmonlarimiz shulardan ta'sirlanib, bularning gaplarini quvvatli qilib, shariatning asoslarini biroz mensimaslikka o'tmasliklari uchun ogohlantiryapman. Ular shariat emas. Masalan, xuddi men shariat bo'lmagani singari. Jonli efir qilishlikka huquqim bor. Ha, huquqim bor. Sizni ham jonli efir qilishga huquqingiz bor. Tuhmat qilishlikka haqqingiz yo'q lekin. Erkinligingiz, mening erkinligim chegarasida to'xtash kerak. Men madaniy suhbatda 2 soat, 3 soat
bir kun, bir hafta, bir yil to'xtamasdan madaniy bahs qiladigan odam bo'lsa qilaveraman. Sizlasa sizlar boraveraman. Haqorat qilsa javobini beraman. Indamasdan o'tib keta olmayman. Ha, bu tabiatim shar'iy nuqtai nazardan asoslimi? Balki asosi yo'qdir. Bunga hech kim ergashsin demayman. Lekin meni haqorat qilyapti Dilshod Xalilov. Kalaka qilyapti, masxara qilyapti. Masxara qilganda ham dahriylarning sahifasida, dahriy tabiatlarning sardori o'zini dahriy xudosiz demayman. Lekin fikri reforma qilish kerak, islom orqada qolib ketgan degan gaplarni hammasi dahriylarning tushunchalari. O'shalarning sahifasida u Avaz Taxirov degan kofir, dahriy, ochiq oydin xudoni inkor qiladigan dahriy masxara qilayotgan, meni ustimdan kulayotgan sahifada Dilshod o'shalar bilan birga bo'lyapti. To'g'rimi shu? Bundan ogohlantirishga haqqim bormi musulmonlarni? Haqqim bor. G'or sohiblari yaxshi birodar bo'lsa, birodarligini qilib yuraversin. Yaxshi birodar dahriylarning sahifasida birodarni ustidan haqorat qilmaydi, kalaka qilmaydi, birodarlik nasihatim demaydi. Nasihat uchun har doim eshigim ochiq. O'rtoq do'stlarimiz bor. Men ham hurmat qiladigan, meni ham hurmat qiladigan, u ham taniydigan, uni ham taniydigan o'rtada do'stlarimiz bor. Qo'qonlik yaxshi oshna do'st birodarlarimiz bor. Aytsin, qachon qayiqdi desin boraman. Xatolarimiz bo'lsa o'rtada hal qilaylik. 30 ta sog'lom, samimiy birodarlar bilan gaplashdik, kelishdik, muammo yo'q. Shu kungacha o'sha kundan beri ular bilan o'rtamizda muammo yo'q. Ular ko'rdi, bildi, yolg'on ekan mani haqimdagi tarqatayotgan tuhmatlar. Bunga chidamasdan Dilshod Xalilov haligacha o'zini haq deb bizni xoin sotqinlikda ayblab kalaka qilib yuribdi. Shu narsalarni bilish kerak. Demak, UzOnline raqam ma'qul ekan. Mana hozir juda ajoyib uzilgani yo'q menda, yaxshi ketyapti. Kimlardir bu Sardor jiyanimiz qishloqdan yozyapti shekilli, unda qotyapti ekan. Menda yaxshi. Bizda shom bo'ldi. Suhbatlarni davom ettiramiz. Men umumiy tabiat ma'nosida aytib qo'ydim shu gaplarni. Mandan o'zlarining tushunchalarida profil yasamasinlar. Men Dilshod aytgan, ug'or sohiblari aytgan profildagi odam bo'lishlikka majbur emasman. O'zimni tanlagan yo'lim, maqsadim, faoliyatim, ishim bor. Shu yo'lda ketyapman men. Xatolarimni shar'iy nuqtai nazardan isbotlaydigan odam bo'lsa, darvozam ochiq, bag'rim ochiq, xohlagan paytda qabul qilaman, kel desa ko'rishaman. Lekin o'zining profilini yasab, Abror Muxtor Ali aslida manaqa odam bo'lishi kerak degan odamlarga aytamanki, ho, chegarangni bil, haddingni bil, menga unaqa had qo'yishlikka seni haqqing yo'q. Deyman va bunga meni haqqim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Abror Muxtor Ali'ni yomon ko'rganlarga adovatim yo'q. Lekin kuniga yo'q deganda 10 ta, 15 ta, 20 tagacha uzr maktublari, hatto telefonlar olyapman. Noto'g'ri aldanibmiz biz, falonchining gapiga ishonibmiz, pistonchi tuhmat qilganligi uchun siz haqingizda g'iybat qilib qo'yibmiz, rozi bo'ling deganlar ko'p. Bu bir tomondan qarab olib, g'or sohibining kallasidagi fikr bilan Abror Muxtor Ali bo'lishga majbur emasman. Inshaalloh bizda shom bo'ldi. Alloh nasib qilsa shomni o'qigandan keyin savol-javob masalalariga o'tiramiz. Alloh subhanahu va taolo ishlarimizga rivoj bersin. Uzmobile'ni tavsiya qilaman, yaxshi ekan. Menga ham yaqin odamlarim tavsiya qilgan edi. Olib keldim hozir. Oyiga 20 ming megabayt zo'r. Mana hozir uzilgani yo'q. Endi bemalol inshaalloh savol javoblarimizni ham davom ettiramiz. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.